Yani oranı almıştırışlarına dair quyidagi masalalarını görüp çıkarmız. Yani üçüncü masala. Poştadan 5 ta tashkilotga xat tarqatishi kerak. Necha xil marshrut bor? Ve poştadan qaysidir joyda turibdi. Mana poştadan turgan joy. 5 ta tashkilot bor ekan. Aytaylik 1 2 3 4 5. Mana tashkilot 1, tashkilot 2, tashkilot 3, tashkilot 4. Bunu T5 bilan belgilaylik. Tashkilot 5. Mana pochtada mana bu yerda turibdi. Nechta marshrut bor? Mana masalan, pochtadan dastlab T1 ga borishim mumkin, keyin T2 ga, keyin T3 ga, T4 ga, T5 ga borishim mumkin. Mana bunday tanlash mumkin. Ya'ni biz bitta marshrutni keltiramiz. T1, T2, T3, T4, T5. Masalan, mana bu bittasi. Ularni o'rnini almashtirsak, boshqa bir marshrut hosil bo'ladi. Hammasi bo'lib nechta marshrut bor? Buni o'rni almashtirishlar soni yuqorida ko'rdik, mana bu formula bilan topiladi. 5 ta, bu yerda 5 ta element bo'lganligi sababli o'rni almashtirishlar soni P5 teng 5 faktorialga teng bo'ladi. Bu ham teng 1 ko'paytiruv 2 ko'paytiruv 3 ko'paytiruv 4 ko'paytiruv 5 bu 120 ga teng. Demak 120 ta 120 ta marshrut bor ekan. Xo'p, navbatdagi masalaga o'tamiz. 4-chi masalaga. Nol, 2, 4, 6 raqamlarini takrorlamay nechta to'rtxonali son tuzish mumkin? Demak, bizda 4 ta element bor ekan mana. 0, 2, 4 va 6. Mana 4-chi masalani ko'ryapmiz. Va bu 4 ta element yordamida o'rin almashtirishlar soni qancha bo'ladi? Nechta o'rin almashtirish bo'ladi? Demak, 4 ta joyga yozishimiz kerak, ketma-ket. Bu elementlarni yozib chiqadigan bo'lsak, 4 ta joyga barcha o'rin almashtirishlar soni P4. Ya'ni 4 faktorialga teng bo'ladi. Bu ham teng hisoblab qo'yishimiz mumkin. 4 faktorial bu 24. Xo'p, lekin bu yerda masalaning shartiga ko'ra 4 xonali son deyilyapti. 4 xonali son. 4 xonali son agar 0 birinchi o'rinda keladigan bo'lsa, ya'ni mana bunday ko'rinishda bo'lsa, u 4 xonali son bo'lmaydi. Masalan, 0 keyingilarda boshqa 2, 4, 6 larni qandaydir o'rin almashtirishlari. Bu holda 4 xonali son bo'lmaydi. Demak, mana bu umumiy o'rin almashtirishlar sonidan birinchi o'rinda 0 bo'ladigan o'rin almashtirishlar sonini ayirib tashlashimiz kerak. Birinchi o'rinda 0 bo'ladigan barcha o'rin almashtirishlarni chiqarib tashlashimiz kerak. Va birinchi o'rinda 0 bo'lsa, nechta o'rin almashtirish bo'ladi? Bu holda mana bu yerda 3 ta o'ringa yozishimiz kerak bo'ladi. 3 ta o'ringa 2, 4, 6 elementlarni yozishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda 1, 2, 3 ta element bo'lganligi sababli bu yerdagi o'rin almashtirishlar soni P3 ga, ya'ni 3 faktorialga teng bo'ladi. 3 faktorial 6 ga teng. Demak, umumiy sondan 24 dan mana bu 6 tani chiqarib tashlashimiz kerak. Bu holda P4 minus P3 teng 24 minus 6 18. Demak, mana bu raqamlar yordamida 18 ta 4 xonali son tuzishimiz mumkin ekan. Javob 18 ta. 5-chi masala. Beshinchi masalada ona yurt O, N, A, Y, U, R, T so'zining nechta o'rin almashtirishlarida ona so'zi ona degan so'z uchraydi. Ya'ni nechta o'rin almashtirishlarida mana bu so'z uchraydi. Mana masalan misol keltiramiz. 5-chi masalani yechmoqchimiz. Masalan bittasi mana bu. Mana bunday tartibda keladigan bo'lsa, mana ona degan so'z uchrayapti. Yoki bo'lmasam ona degan so'z mana bu birorta oraliqda kelishi mumkin. Masalan
Mana bunday tartibda kelishi mumkin. Unda ham mana ora degan so'z ishlayapti. Yoki bo'lmasa bir o'rtada kelishi mumkin, yoki mana bu yerda, yoki bu orada kelishi mumkin. Hammasi bo'lib, mana bu ona degan so'z necha marta uchraydi? Endi masalani yechamiz. Va buning uchun biz quyidagi elementlarni ko'ramiz. Birinchi element. Mana ona degan so'zni bitta element sifatida qaraymiz. Birinchi element. Keyingi elementlar y harfini bitta element sifatida qaraymiz. Demak, ona degan so'zni bitta element, yni bitta element, yuni bitta element, arni bitta element va tni yana bitta element deb qaraymiz. Nechta element bo'ldi? 1, 2, 3, 4, 5. Endi mana shu 5 ta elementni o'rin almashtirishlarini ko'radigan bo'lsak, u holda mana bu element bitta joyda keladi. Ya'ni ona degan so'z bitta joyda keladi. Demak, ana shu o'rin almashtirishlarda ona degan so'z uchraydi. Va 5 ta elementni o'rin almashtirishlar soni nechta bo'ladi? Mana bu formuladan foydalanamiz. Bu son p 5 ga teng u 5 faktorialga. Ya'ni 1 ko'paytiruv 2 ko'paytiruv 3 ko'paytiruv 4 ko'paytiruv 5 ga teng. 24 ko'paytiruv 5 120 ga teng. Demak, 120 ta so'zda mana bu harflarni o'rin almashtiradigan bo'lsak, ularning ichida 120 ta so'zning ichida ona degan so'z uchraydi ekan.